rasululloh sollallohu alayhi vasallamga sa'laba degan biri kelib yo rasululloh menga duo qiling molim ko'paysin deb so'raganida payg'ambar alayhissalom shu gaplarni aytganlar shukr qiladiganing qanoat qiladiganing oz mol seni noshukurlikka boshlaydigan ko'p moldan yaxshiroqdir ey sa'laba deganlarida de, yo rasululloh men zakot beraman u qilaman bu qilaman kambag'allarga yordam beraman deb tinmay so'rayveradi shunda payg'ambar alayhissalom duo qilganlar sa'labaning moli ko'payib ketgan vodiy vodiy to'la molga ega bo'lgan va payg'ambar alayhissalom bir kuni sahobalarni endi boringlar sa'labaga bir vaqtlar va'da qilgan edi zakotini olib kelinglar deb omillarni jo'natganlar sa'laba esa baxillikni tanladi rasulullohning omillarini zakot yig'uvchilarini boraveringlar orqalaringdan yetkazaman deb aldab yubordida ammo na o'zi keldi na mol jo'natdi qizg'onchiqlik qildi ma'lum bo'ldi kimligi molning ko'pligi sa'alabaning ko'zini ko'r qalbini qotirib qo'ygan edi payg'ambar alayhissalom endi sa'labadan zakot olinmasin dedilar va u zot rofiqul aloga intiqol qildilar sa'laba molini ko'tarib abu bakrni davrida keldi zakotimni oling deb hazati abu bakr rasululloh olmagan odamdan biz olmaymiz deb qaytardi hazat umarning vaqtida keldi sa'laba molini ko'tarib yig'lab zakotimni olinglar tavba qildim rasululloh va rasulullohning sahobasi olmagan odamdan biz ham zakot olmaymiz deb qaytarib yubordi va sa'laba mollarini zakotini ado qila olmasdan alloh subhanahu va taoloning uning o'ziga va moliga kelgan balosi tufayli halok bo'lib ketdi deb qissa qilinadi bu qissadan oladigan asosiy sabobimiz shu shukrini ado qila oladiganimiz oz bo'lgan mol shukrini ado qila olmaydiganimiz ko'p ko'p bo'lgan moldan ko'ra bizga yaxshiroqdir birodarlar